Dasturimiz davom etadi. Narkotiklar savdosiga qarshi kurash. Buxoroda Afg'oniston fuqarosi 54 kilogramga teng narkotik moddasini sotishga harakat qilgan vaqtida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlari tomonidan qo'lga olindi. 2022 yil 20-yanvar kuni Tojikiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligidan Afg'oniston fuqarosi 60 kilogram opiy giyohvandlik vositasini 360 ming AQSh dollariga baholab, Buxoro viloyatida sotish maqsadida xaridor izlayotgani to'g'risida ma'lumot olindi. Mazkur ma'lumotni tekshirish maqsadida zudlik bilan Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi xodimlaridan iborat tezkor guruh Buxoro shahriga safarbar qilindi. Tezkor guruh tomonidan olib borilgan operativ kombinatsiyalar natijasida Abu ismli shaxs giyohvandlik vositasi namunasini Buxoro shahar Alpomish ko'chasida joylashgan mehmonxona oldidagi tandirga joylashtirganini ma'lum qildi. 21 yanvar kuni tezkor guruh tomonidan soat 16:20 kelishilgan joydan 39 gram opiy giyohvandlik vositasi hujjatlashtirib olinib, hodisa joyida tezkor kuzatuv davom ettirildi. Kuzatuv joyida o'zini shubhali tutgan shaxs ushlanib, opiy giyohvandlik vositasini namuna sifatida u joylashtirganligi, qolgan qismi yashash uyida ko'mib qo'yilganligi haqida ko'rsatma berdi. Shundan so'ng uning yashash uyi darvozaxonasi burchagiga 2 dona alyumin idish ichida ko'mib qo'yilgan jami 54 kilogram miqdordagi opiy giyohvandlik vositasi ashyoviy dalil sifatida olindi. Dastlabki tezkor surishtiruv ishlari jarayonida aniqlangan giyohvandlik vositalarini gumonlanuvchiga oldindan tanish bo'lgan Afg'oniston fuqarosi 2022 yilning 14-yanvar kuni yuk mashinasi orqali Buxoro shahriga sotish uchun 13 tonna kartoshka orasiga joylab yuborganligini, ushbu moddalarni saqlab turishi evaziga har bir kilogrammi uchun 500 AQSh dollari berishini ma'lum qilgan. Kelishilgan mahsulotni olib ketish uchun xaridor yuborishini bildirgan. Ayni vaqtda mazkur holat yuzasidan Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.